Assalomu alaykum. Hurmatli Instagram, Facebook kuzatuvchilarimiz, muxlislarimiz, kimga qiziq bo'lsa, mana kuxonniy oshxona texnikalari. Mana bu biz hozir Yangiobod bozori kuxonniy oshxona texnikalari qatoridagi joyimizdamiz. Mana hozir ko'rib turgan anularingiz katta gumma qovarayotgan, ya'ni gummani yoqqa singitmasdan gajillatib qovarayotgan apparatimiz bo'ladi. Mana bu termostatlari ham 300 gradusgacha. Bu 380 bu. Mana ichki puskovoy sxemalari, tenlari. Mana bu 380 va 3 ta fazada ishlaydi. Mana bular endi обычный 220 ga stolli oddiga, mana bu stolliga yoki stollida oddiy ten qo'yilgani. Mana shu narsalar bizda aslonni pirashga qovarayotgan, gumma qovarayotgan narsalar bo'ladi. Shuning uchun, xo'p, mana bu gaz plitamiz, bu eskitda ham bor edi. Mana bular listlar, ya'ni Xitoy pechkani ichiga tushayotgan 40-60 samodelniy yasalgan listlar. O'zimizda ishlab chiqarishimiz bor, yasashimiz bor, instrumentlarimiz bor. Plita restavratsiya bo'lgan Xitoy plita, tellari almashilgan, garantiyasi bor. 300 gradusgacha bemalol issiqlik beradi. 300-400 gradusgacha ham beraveradi. Bular горячий ветреничный deyiladi. Ichiga tandir tovoq, boshqa narsalarni qo'ysa bo'ladi, somsa, shunaqa narsalar. Xo'p, mana bu plita elektriskiy abad. Xo'p, mana bu kishi, mana bu grillimiz rushno yasalgan, piymak bo'lmoqchi bo'lgan o'zicha. Bu piymak bo'lmoqchi bo'lgan, piymak bo'lishga harakat qilgan. Lekin bu hayotga chap tomon bo'lib tug'ilib qolgan grill bu. Chap tomon bo'lib tug'ilib qolgan grillimiz. Lekin bunga ham 6 oy garantiya beramiz. Hamma narsasi otida ishlaydi. Eng qizig'i hazil deymiz u, rushno yasalgan. Kamchiliklar bor edi, to'g'rilab hammasini joy-joyida qilib o'zimiz terdik. Garantiyasi bor. Bizani o'zimizda seximizda tayyorlangan narsalarga hammasiga 6 oy, 1 yilgacha garantiya beramiz. Mana bular, mana xo'sh. O'sha горячий vitrina bular ham 3 taligi, 4 taligi. Mana bular rossiyskiy 3-komfortniy plita. Bular oldin sovetskiy chiqqan, endi biz restavratsiya qilib zamonaviylashtirganmiz. Mana bular ham, mana bu misol uchun duxovka buni oynasini sindirib qo'yganmiz. Mana bular samovarlar restavratsiya bo'lgan. Xitoy samovar, boshqa samovarlar. Mana bu misol uchun bu ham bir duxovkaga o'xshagan narsa, pitsa duxovka deyiladi, pizzani ushlab turadi. Mana bular samovar litraji har xil, 40 litr, 20 litr, 30 litr. Bu gazli plita. Mana gazli. Ya'ni mana buni ichiga ko'mir solib qo'yiladi. Mana o'zini ko'miri bor, issiqlik. Ta'kidda mana bu gaz yonib turadi. Ko'mir gaz yonib bunga issiqlik bergandan keyin mana siqilada 3 tadan 4 tadan tovuq turadi. O'sha tovuqni aylantirib pishiradi. Bu yerda 12 ta siqlik. Buni orqasida ham oynasi bor, eshigi. Mana bu oldi eshik. Bu orqadagi katta yaxlit yakka eshik. Mana gazli. Mana 220 gaz kirayotgan joylari. Bu ham o'sha tryohkomfortniy plita mana. Ko'rganlaringizdan. Xo'p, yana nimalar? Mana bu yerda mana pirashka jarishnilar, o'sha birinchi aytganingiz. Mana bular ham kichkina pirashka jarishnilar. Mana izgara. Mana bu turetskiy friturniца. Ya'ni kepsi qovurishga ham bo'ladi. 380-220 da. Bu ham friturniца ikkitali. Ikkitali nima ekan bu? Silver. Hozirgi kunda odamlar qiziqib olayotgan silverda. Lekin atak hamma friturnitsani vazifasi bir. Qisqacha o'rgandim. Xo'p, bular ham rastoyka xamir ishlayotgan. Mana bu stilaj. Xo'p, bu горячий vitrinichniy o'zimizga yasab chiqariladi. Yangioboddagi joyimiz mana shu. Mana bular mana samodelniy duxovkalarimiz o'zimizda ishlab chiqarilgan. Garantiyalari bor, termostatlari 220 voltmetrlari bor. Hammasi shundan yasalgan. Sifati qilingan. Mana telefon nomerlarimiz kimga qiziq bo'lsa, mana eng qizig'i mana Fazliddin
77 706 50 97 706 zakaz olamiz. Qo'ldan kelgancha hammasi. Hammaga rahmat e'tiborlari uchun. Salomat bo'linglar.